Ali Qambar ijodlaridan O'lmasangiz bo'lar edi sultonam. Xayolimdan sira nari ketmaysiz. Yo'qlab meni tushlarimga kirmaysiz. Holing ne deb mendan aslo surmaysiz. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Yolg'iz tashlab meni ado qildingiz. Tanholikka meni ravo ko'rdingiz. Nega endi jannat sari shoshdingiz? O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Dilxum bo'lar sizsiz o'tgan kunlarim. Tongi ham otmas g'amgin mening tunlarim. Ich ichimdan kelar mening o'nlarim. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Dardlarimni to'kib solib qog'ozga, o'zim sotdim Alloh bergan sabrga. Sizni yo'qlab boray o'sha qabrga. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Yolg'iz boshim ne kunlarni ko'rmadi. Kimlar menga toshlar otib tinmadi. Nahot endi Allohdan ham qo'rqmadi. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Ko'zlarimdan yoshlar tinmas sizni deb. Pok qalbimni saqlayman men sizni deb. Mayli yozay tuni kun sizni deb. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Bu dunyoda nomard degan ko'p ekan. Ichingizga kirib sizni yer ekan. Yolg'iz ayol qo'g'irchoq ham der ekan. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. O'lmasangiz bo'lar edi sultonim. Muallif Ali Qambar, ijroda Bekaxonim. Yolg'iz ayol nomidan yozildi.